G'ururim uchun kurashmasam men netay. Ko'k osmonu oila vatan uchun men jonimni fido etay. O'zbekiston degan davlatim bugun sha'nini ko'taraman san'atda. Nur taratar bu san'atda hammani e'tiborin qaratar. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Biz bandamiz, biz gunohkor, Xudoga qildik biz nolalar. O'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatani uchun jannatdan bo'lsin joylari. Lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin.